9-trek. Yotgan yerida "Hov, bu uyda tirik jon bormi?" deb baqirdi. 2 nafas o'tmay qo'shimcha qildi. "O'lib qoldilaringmi hammang?" Taxminan 1 daqiqadan so'ng eshik ochilib, xotini ko'rindi. "Yetib kelgunimcha chutli olamni buzib yuborasiz-a?" dedi u ostona hatlayotib. "Lopillamay tezroq yursang o'lasanmi?" dedi kesakpolvon zarda bilan. "Keldim-ku. Chut-chut darrov baqirasiz. Nima men sizga yosh kelinmanmi?" "Ha, yaxshi, qariligingni bo'yningga olding." "Ha, qariman. Vapshe starushkaman." "Xo'p, nimaga chaqirdingiz?" "Qo'yanavindan." "Qaysi biridan?" "Erkakning xo'rozi Napoleondan ichadi-da. Baquvvat qilib qo'yaver. Bufetchilarga o'xshab qo'llaring qaltiramasin." Xotin piyolaga to'ldirib konyak quyib, tortmadan shokolad olgach, erga tutdi. Kesakpolvon ichib shokoladdan tishlaganida, "Adajonisi, bugun sal neto'roqmisiz? Uyga kirishga uspet qilmay baqirdingiz-a?" "Baqirishim yoqmay qolgan bo'lsa, ana, javobimni berib qo'ya qol." Kesakpolvon shunday degach, huzurlanib cho'zildi. Xotini esa oyoq tomonga omonat o'tirdi. "Menga qarang. Chutishto javobimni ber deydigan bo'lib qoldingiz-a? Shoshilmang, qutulib qolarsiz ham. Avval meni olib borib ko'mib keling-da, ana 3 kundan keyin, pajалуйста, uylanavering." "Shunaqami?" Kesakpolvon zaharli iljaydi. Xotinining jig'iga tegish uchun oyog'ining uchi bilan yumshoq yeriga asta tepdi. 3 kun kutadigan ahmoqmanmi men? Seni ko'mib uyga qaytishdayoq uylanaman. Senga janoza o'qigan mulla yarim soatdan keyin meni nikohlab qo'yadi." Xotin Didiyosni arjga chiqarish bahonasida og'iz juftladi-yu, ammo "vot что" deganicha qoldi. Kesakpolvon uni gapirtirgani qo'ymadi. "Bo'ldi, viji-viji qilaverma. Nima deysan? Dardingni ayt." "Dard? Какой dard?" "G'ingchima. Sen bekorga ming'irlamaysan. Nima? Sen ham Leningradga bormoqchimisan?" "Fu!" Xotin shunday deb labini burdi. 100 raz borganman o'sha Leningradingizga. Vapshe menga yoqmaydi u shahar. Leningrad yoqmasa, ana Yaltaga bor." "Yaltaga? Hozir? Вы что, adasi ustimdan kulyapsizmi?" "Ustingdan kulmay, tagingdan kulaymi?" Kesakpolvon shunday deb yana oyog'i bilan turdi. "Bo'pti, nima deysan?" "Между прочим, Oysanamxon Yaponiyaga ketayotganmishlar." "Oysanamxoning kim bo'ldi?" "Как kim bo'ldi? Eri o'ldi-ku. Начальник taksoparkmidi? Ну вот, eri bo'lmasa ham ketyapti Yaponiyaga." "Senga qiyin bo'pti-da. Ering bo'lsa ham o'tiribsan Yaponiyaga bormay." "Siz izdevаться qilmang. Вот, poshsha opam ham yuribdilar Germaniyada mazza qilib. Birga yuborsangiz bo'lardi, har holda chujoy emasmiz-ku." "Jinnimisan?" Kesakpolvon endi qattiqroq tepdi. "O'zi taklif qilmasa, xotinimni billa olib keting deb yalinamanmi? Borging kelib ichaging uzilay deb turgan bo'lsa, ana boraver." "Unda mayli. Germaniya подождет. Yaponiyaga birga boraylik. Odamlar zavistdan kuyib ketsin." "Nima? Birga boraylikmi? Endi qilmaganim Yaponiyada bir qop go'shtni yetaklab yurishim qoluvdi." "Nima?" Xotin kesakpolvonning sonini chimchilamoqchi bo'ldi. "Shu meshok go'shtni, между прочим, o'zingiz yaxshi ko'rib olgansiz." "Ha, unda do'mboqqina eding-da. Bo'pti, gapni qisqa qil. Yaponiyaga borasanmi, undan narigami boraver, boshimni qotirma." Er-xotinning shirin suhbati yakun topganini bilgandek, yozuv stoli ustidagi telefon jiringladi. Bu xonadonda 2 ta telefon bo'lib, mazkur raqam faqat yaqin odamlargagina ma'lum edi. Shu sababli kesakpolvon o'rnidan turib go'shakni o'zi ko'tardi. Kimningdir gaplarini eshitib, bilagidagi soatga qaradi-da, yaxshi deb go'shakni joyiga ildi. "Ana, Xizirni yo'qlasang bo'lar ekan. Poshsha opang kelyapti." "Kelinlari bilanmi yo bir o'zlarimi?" "Buni kelganida o'zidan so'raysan." "Voy, интересно siz-a. Если kelinlari bilan kelsalar, mayda-chuyda qilishim kerak-ku." "Mayda-chuydangni tayyorlayver. Baquvvatroq tayyorla, qo'ling qaltiramasin." Xotini chiqdi-yu, dam o'tmay iziga qaytdi. "Sizni ko'chada so'rashayotganmish", dedi nozliroq ohangda. "Kim ekan?" "Между прочим, bir yosh xotinmish." "Xotin bo'lsa yaxshi." Kesakpolvon shunday deb kerishdi-da, ovoz chiqarib esnadi. "Yur sen ham." "Men nima qilaman?" dedi xotini ajablanib. "Ko'rib qo'y, xotinlikka nomzodlardan bittasidir-da. Uylansam ham senga yoqadiganiga uylanaman. Yana yotgan yeringda voy savil kelib shuni oldingizmi? Undan ko'ra o'zim 100 raz yaxshimasmidim deb sasib yotmagin." "Voy,
Вообще neterpima bo'lib ketyapsiz. Xotin shunday deb mushtumini qisdi-da, po'pisa qilib orqasiga chekindi. Kesakpolvonni ayvonda kutib turgan yigit xumkallaning xotini kelganini aytib baloga qoldi. Xo'jayini unga eshakka qanday qarindoshchiligi borligini ma'lum qilgach, "Yo'qlar devormaysanmi? Qanaqa qalang'i qasang'i kelsa qo'yaverasanmi?" dedi. "Yo'qlar desam, ostonaga o'tirib oldi. Yarim kechada kelsalar ham poylayman" deydi. Kesakpolvon yana g'o'dranib so'kindi-da, yigitga ergashib ko'chaga chiqdi. "Ha, singil keling. Nima ishingiz bor menda?" dedi uni tanimaganday. "Men Mirodil akaning ayollariman", dedi juvon unga Najot ko'zi bilan qarab. Ukaxonimizning ayolimisiz? Tinchlikmi, nima gap?" degan shirin gap kutgan edi. Biroq boshqa ohangdagi boshqa gapni eshitdi. "Kim? Mirodil deysizmi? Sen taniysanmi shunaqa odamni?" dedi Kesakpolvon orqasidagi yigitga o'girilib. "Eringiz qayerda ishlaydi?" "U kishi sizda." "Menda? Men taksi kooperativining xo'jayiniman. Menda Mirodil degan bola yo'q. Siz adashganga o'xshaysiz, singlim. Siz to'yimizga borgansiz." "Men kunda 10 ta to'yga boraman." "Xo'p, nima dardingiz bor? Eringizni ishga olaymi?" "Yo'q, adamiz 5 kundan beri uyga kelmaydilar. Milisa ham surishtirib qoldi." "Oho, singlim, milisa aralashgan ish bilan mening oldimga kelmang. Eringiz uyingizga qaytmagan bo'lsa, milisa biladi. Darrov milisaga uchrang. Men eringizni tanimayman. Bora qoling. Ikkinchi bu ko'chadan o'tmang." Ayol ro'parasidagi jonzotning odammi yoki shayton ekanini farqlab olmoqchiday unga biroz tikilib turdi-da, so'ng asta orqasiga o'girildi. Kesakpolvon "Qarasang qarayver, kimligimni ikki dunyoda ham bilolmaysan" degandek uning tikilishiga monelik qilmadi. Jala kuchdan qolgani bilan yomg'ir tinmagan edi. Ayol yomg'ir tomchilarining kuzatuvida yurib borardi. Erining joni arzonga ketdi. Kunda 3-4 mahal ovqat, necha 10 yoki 100 yutum aroq, vino, vassalom. U "Akaxon, xizmatingizda bo'lay" deb huzuriga kelgan edi. Aslida muhtaram jon olg'uvchi akaxonim, siz jonimni oling-ku, evaziga meni boqing desa ham bo'laverardi. 8-bob. Uyga kechroq qaytgan Zohid jiyanini ko'rdi-yu, yuragi qandaydir noxushlikni sezganday uvushdi. O'g'lini uxlatib chiqqan Fotimaning ko'z qarashlarida ham g'alati besaranjomlikni ilg'aganday bo'ldi. Jiyanidan "Opam, pochcham, ukalaring yaxshimilar? Katta hovliga o'tib turibsanmi? Buving, opoq-dadang sog' salomatmilar?" deb so'ragach, "Tinchlikmi?" degan so'rog'iga "Tinchlik, o'zim shunchaki bir aylanib keluvdim" degan ko'ngil tashvishini bosuvchi javob kutdi. Yoshi hali 15 ga yetmagan o'smirning daladan shaharga shunchaki aylanib kelishi mumkin emasligini bilsa ham, o'zini shunday javob bilan ovutishni istadi. Jiyani dilga orom bera oluvchi gapni aytishga ulgurmay, xotini uning umidini chippakka chiqarib qo'ya qoldi. "Peshindan bu yog'iga ishxonangizga 1000 martacha qo'ng'iroq qilgandirman." "Voy!" Xotini shunday deb ko'kragiga qo'lini qo'ydi. "Hozir yuragim yorilib ketadi." Barcha ayollarga in'om etilgan vahima kasalidan Fotima ham bahramand ekani Zohidga ma'lum. Do'konda 1 soat navbatda turib, sut yetmay qolsa ham u eriga shikoyat qilib, hozir yuragi yorilib ketajagini albatta aytadi. Bunaqa paytda Zohid yurak ham sal narsaga yorilaverar ekan deb kulimsirab qo'yardi. Yurakning yorilishi haqidagi gapning ohangida hozir xavotir mavjudligi uchun Zohid kulimsiramadi. "Nima bo'ldi?" deb jiyaniga qaradi. Jiyan so'z aytishga ulgurmay, Fotima u olib kelgan xabarni yanada vahimali ohangda ma'lum qildi. "Dadamlar otdan yiqilib tushibdilar. Yelkalari singanmish." "Qachon?" Fotima asosiy gapni "Men aytdim, bu yog'iga o'zingiz javob beravering" deganday jiyaniga qaradi. Kelinayasining bu lutfidan foydalangan jiyan javobni hayallatmadi. 3 kun bo'ldi. Shu yakshanbada. 3 kun bo'ldi. Endi xabar berasanlarmi? "Ayb o'zingizda", dedi Fotima jiyanning yonini olib. "Yakshanbada boramiz dedingiz. So'zingizda turmadingiz. Borganimizda shu falokatning oldi olinardi. Uloq o'lgurga ham chiqmas edilar." Fotimaning shu gapi dard ustiga chipqon bo'ldi. Zohidning vujudini kuydira boshlagan xavotir o'tiga alam moya sepildi-yu, xotiniga beixtiyor ravishda "Birpas vaysama" deb baqirdi. Xudo behudaga baqiraveradigan erlarning xotinlari bir vaysashga tushsalar, tinishlari mushkul. Bu mushkulotni yechmoq uchun ko'pincha erning mushti ishga solinadi. Xotiniga hadeb baqiravermaydigan Zohidning "Birpas vaysama" deyishi Fotimaga kifoya qildi. "Uydamilar, kasalxonadamilar?" deb so'radi Zohid jiyanidan. "Uydalar. Doktorlar gipslab qo'yishdi, lekin juda ham og'ir yotganmish.
Bugun uloqchi buva keluvdilar. Shaharda mosh tabib degan odam bor ekan. Uloqchi buvaning bellari singanda tuzatgan ekanlar. Siz o'sha odamni topib olib borar ekansiz. Otasini ko'rgani hoziroq yo'lga chiqmoqchi bo'lib turgan Zohidning shashti qaytdi. 4 ta non ko'tarib borishdan foyda yo'q. Azob chekayotgan otasi tabibga muhtoj. Erining indamay qolganidan taajjublangan Fatima. "O'sha odamni taniysizmi?" deb so'radi. Zohid javob bermay, deraza tomonda to'shalgan ko'rpachaga borib o'tirdi. Mosh tabib deganlarni tanishga-ku taniydi-ya. Uni o'ylantirib qo'ygan barcha mushkulot ham ana shu tanishida edi. Depara ichki ishlar bo'limida amaliyot o'tab yurgan kezlari boshliq o'rinbosari chaqirtirdi-da, xonasida o'tirgan odamni kapitan Temirov deb tanishtirgach, shu Nozirning ixtiyorida bo'lajagini bildirdi. Zohid vazifasi nimadan iborat ekanini yo'lda ketayotganlarida Nozirdan eshitdi. "Eski shaharda mosh tabib degan odam yashaydi. Eshitganmisiz?" deb so'radi. Nozir Zohiddan yo'q degan javobni eshitgach, afsus ma'nosida bosh chayqab gapni davom ettirdi. "Shunday mashhur odamni eshitmaganmisiz? Mosh tabib degan nom bilan Xudo biladi 1000 yillardan beri necha yuz tabib o'tgan ekan. Otadan bolaga o'tib kelaverganda mosh tabiblar Amir Temurni ham davolashgan." Nozir keyingi gapini xuddi Amir Temurni davolashayotganda "O'zim ham bor edim, podshoni oyog'ini o'zim ushlab turganman" degan ohangda faxr bilan aytdi. 1000 yillardan beri odamlarga xizmat qilib kelgan mosh tabiblarning ishi endigi zamonda zararli emish. Shu mahallada bir ikki g'alamiz bor. Yuqori idoralarga xat yozgan. Ular yozadi, kalta kelsa mening boshimda sinadi. Yozadiganlarning bittasi doktor. O'zim borib gaplashdim o'sha bilan. Baraka topkur, mosh tabib sening kasallaringni tortib olib, noningni yarimta qilayotgani yo'q. Sen qorin doktor bo'lsang, u sindi chiqtiga qarasa, qo'y endi desam, sen feodalizm sarqitini himoya qilyapsanmi? Sen ilg'or sovet meditsinasining naq dushmani ekansan deb basharamga dangal aytdi. Aytsa ham mayli, keyingi xatiga meni ham tiqishtiribdi. Sal qoldi urilib ketishimga. Bitta yulduzni Nozir pagoniga ishora qildi. O'shanda kamaytirishdi. Bu qistaloqlar pichanga bog'lab qo'yilgan itga o'xshashadi. O'zlari ham yeyishmaydi, birovga ham bergilari kelmaydi. Xo'jayinlar ham qiziq. Uka, men aniq bilaman. Oldingi katta xo'jayinni shu odam shifolagan. Bu odamning yaxshi tabibligini hammalari bilishadi. Lekin baribir g'alamiz xat kelsa pitirlab qolishadi. Xat ro'yxatdan o'tgan, chora ko'rish kerak deb buyruq beraverishadi. Shifo topgan ular u shu xat orqali baloga qolgan menman. Hozir davr shunaqa bo'lib qolgan uka, bilib qo'ying. Ana endi ikkalamiz 3-4 kun ko'chada qoqqan qoziqdek o'tiramiz. O'tgan ketganlar ichlarida so'kadilarmi, har holda nima deyishsa deyishar. Basharamizga tupurib o'tishmagani uchun do'ppimizni osmonga otsak ham arzir. Uka, siz shu sohani tanlabsiz. Bilib qo'ying. Mana shunaqa ishlar milisani odamlar ko'zga balo qilib ko'rsatib qo'yadi. Shu jamiyatning ishlariga ham qoyil qolmayman ba'zida. Qoyil qolmasangiz ham shu jamiyatga xizmat qilyapsiz-ku. Zohid shunday deyishga dedi-yu, notanish, sinalmagan odamning xafa bo'lishi yoki achchiqlanishi mumkinligini hisobga olmaganini fahmlab, unga xavotir bilan qarab qo'ydi. Baxtiga Nozir ranjimadi, achchiqlanmadi ham, aksincha yengil uf tortdi-da. Tirikchilik shu bo'lgandan keyin har qanaqa xizmatni qilaveramiz-da, dedi. Aslida men bu kasbni ishqiboz bo'lib tanlamaganman. Harbiydan qaytganimda komsomol yuborgan. O'qiy desam, o'quvim yo'q edi. Biror hunarga ham qiziqmabman. Sizning yo'rg'ingiz boshqa. O'zingiz yaxshi ko'rib o'qib kelyapsiz. Sizga o'xshaganlar ko'paysa, mendaqalarga non qolmaydi. Hali uylanmagan g'o'r yigitga hasratini aytib borayotgan Nozirning taqdiri yurib borayotganlari eski shaharning eski ko'chalari kabi edi. Jin ko'chalarning joni yo'q, qadimay buzilib, o'rinlarida yangi yo'l tushajagidan xavotirlanishmaydi. Nozirning taqdiri nochorroq. Jin ko'chalardan o'tib borayotgan Zohid o'z taqdiriga oid bir masalani kashf etdi. O'qishni tamomlagach, shunchaki bo'sh bir o'ringa kelmaydi, balki xizmatni tirikchilikda deb hisoblovchi aynan shu odam o'rniga ham kelishi mumkin. Shunda tirikchilik tashvishi bilan yurgan yana bir boshqa odam unga ola qaramaydimi? Bora-bora Zohidning o'zi ham o'zgarmaydimi? Adolat uchun kurashaman degan shiorini tirikchilik libosi bo'g'ib tashlamaydimi? Vaqti kelib o'rnini yosh yigitga bo'shatayotganida uni qanday his chulg'aydi? Xudoga shukr, adolatga yetishdim deydimi yo shu odam kabi tirikchilik ekanda uka deb xo'rsinadimi?
yoki yana 3 yilgina bo'shatmay turishsa, uyning chalasini bitkazib olib, o'g'limning to'yini ham o'tkazib qutulardim-a deb afsuslanarmikin. Bozordan o'tib, tramvay saroyining orqa tomonidagi ko'chaga burilishganida Nozir Temirov "Shu muyulishga kapa tikib o'tiramiz. Chapdan 2-eshik mosh tabibniki", dedi. "Uylariga kirmaymizmi?" deb so'radi Zohid. "Nima qilamiz kirib?" Nozir ajablanib Zohidga qaradi. "Tabiblikni yig'ishtiring deyishimiz kerakmi? Vazifamiz shunaqami?" "Vazifa-ku shu, lekin kirmaymiz. Eng muhimi, shu yerda qoqqan qoziqdek turishimiz kerak. Xat yozgan g'alamislar formali odamlarni ko'rishlari shart. Xatim inobatga olinibdi deb quvonishsin. 5-10 kun tinchib o'tirishadi. Xo'jayinlar ham chora ko'rildi deb hisob berishadi. Keyingi xat yozilib kerakli joyga borib tushguncha biz ham dam olib olamiz." Shu paytda ular yaqinidan yashil Jiguli o'tib, tabibning eshigi ro'parasida to'xtadi. Mashinaning old o'rindig'idan tushgan yigit orqa eshikni ochib, yoshi o'tgan ayolga yelkasini tutdi. Ayol yigitga suyanganicha chap oyog'ini bosolmagani sababli hakkalab yurib ichkari kirdi. "Siz bilan men hozir borib shularni orqaga qaytarishimiz kerak. Borasizmi?" Nozir shunday deb savol nazari bilan qaradi. Zohid bu savol zamirida sinov borligini fahmlab, "O'zingiz bilasiz" degan ma'noda yelka qisib qo'ydi. Dam o'tmay haligi ayol yigitga suyanmagan, hakkalamagan holda chiqib keldi. Chap oyog'ini sal ehtiyotlab bosayotgani hisobga olinmaganda, hozirgi majruh ayol shu deyilsa birov ishonmas edi. Zohid ajablanib, "Bo'ldimi?" deb so'radi. "Bo'ldi", dedi kapitan Temirov mamnun ohangda. Uning yorishgan chehrasini ko'rgan Zohid xuddi o'zi davolab qoyil qilganday quvonadi-ya deb o'yladi. "Oyog'i chiqqan ekanda", dedi Nozir tabobat sirlarini yaxshi biluvchi odamning ohangida. "Singan bo'lganida to joyiga solib bog'laguncha 3-4 daqiqa vaqt ketardi. Endi xohlasangiz borib surishtiring. Bergan bo'lsa 1 so'm, juda boyvachchaligi tutgan bo'lsa 3 so'm bergandir. G'alamislar aslida shunisiga chidasha olmaydi. Tabib boyib ketyapti deb o'ylab ichlarini it tatalaydi. Siz 1 so'm bilan boyib ketgan tabibni ko'rganmisiz? Men ham ko'rmaganman. Odamning joni og'rib turganida ko'zga pul ko'rinmaydi. Mana 1000 so'mni oling-ku tuzating deydi. Og'riq to'xtagach 1000 so'mni ataganini unutib, qo'l haqi deb 1 so'mgina tashlaydi. Shunda ham mardlari tashlaydi o'sha so'mni. Bir tanga tashlab ketadiganlarni o'zim ko'rganman. G'alamislarga shuni aytsam ishonishmaydi. Ularning nazarida bu xonadonga bosh urib kelgan odam borki, 1-2 mingdan tashlaydi. Belgilab qo'ygan narxlari yo'qmi? Qanaqa narx? Nozir shunday deb unga "Esing joydami uka" degandek qarab qoldi. "Chiqqanni solishga buncha, singanga muncha" deb izoh berdi Zohid. Temirov hafsalasi pir bo'lib qo'l siltadi. "Ba'zi bir xil doktorlarda bo'ladi bunaqa gaplar. Tabib berganini oladi, doktorga o'xshab ming'irlamaydi. Aksincha, shifo tilab duo qiladi." Zohid bu yerda kun bo'yi kelib ketuvchilarning sanog'iga yetmay qoldi. Kuniga shuncha odam mayib bo'ladi deyilsa, ishonmasligi tayin edi. Agar boshqa dahalarda ham tabiblar mavjudligi, doktorxonalarga ham murojaat etuvchilar soni hisobga olinsa, odamning hayrat to'riga o'ralib qolishi tayin. Kapitan Temirov mosh tabiblarning tarixi, ta'rifu tavsifini o'zi bilgani qadarli aytib tugatgach, "Endi uka, mening bir zarur ishim bor. Rov boraman, rov kelaman" deb ketdi. Rov borib kelishini Zohid uzog'i bilan yarim soatlik muddat deb o'ylab yanglishgan edi. Kun tikkaga kelib, tashnalikka qo'shilgan ochlik zabtiga olganda ham Temirovdan darak bo'lmadi. Shunda Zohid bu ko'chada behuda poyloqchilik qilaverib bezgan Nozirning ahvolini tushundi. Ochlik, tashnalikka ham chidash mumkin edi-ku, biroq o'tgan ketganlarning nazarlariga toqat qilish qiyin kechdi. Kun peshindan oqqan mahalda kapitan qog'oz xaltada somsa, shishada madanli suv keltirdi. Zohid taomlanish uchun ham bu ko'chani tark etmoqqa haqqi yo'qligini bilib ortiqcha savol bermadi. "To'xtatmay olavering. Men qozon boshida to'ydim", dedi Temirov shishaning tunuka qopqog'ini ochib. Kapitan olib kelgan somsaning nomi ko'p edi. Ayrimlar lo'nda qilib quloq, burun, bo'g'iz deb somsaning nimalardan tayyorlanganini ta'kidlashsa, ba'zilar piching ohangida ulug'lab dumba jigar der. Birovlar esa kulki ohangida itlarning quvonchi deb ta'rif qilar. Boshqalari oddiygina 4 tiyinlik deb qo'ya qolishardi. Zohid bugungi ahvoliga qiyosan somsaning quvonchga taalluqli tarifi to'g'riroq degan to'xtamga kelib, taqdiriga tan berganicha Nozirning ziyofatidan bahramand bo'ldi. O'sha kuni bemorlarni kuzatib chiqqan mosh tabib ular tomon qarab qo'ydi-yu, e'tibor bermaganday ichkari kirib ketaverdi.
Otasining otdan yiqilib yelkasi singani haqidagi noxush xabardan gangigan Zohidning tashvishi mosh tabibni topib qishloqqa olib borish topshirig'ini eshitgach 10 karra oshdi. Ixcham cho'qqi soqolli, ko'k duxoba do'ppi kiygan, qotma, serg'ayrat mosh tabibning qiyofasi ko'z oldiga kelib, vujudi holsizlandi. Nazarida mosh tabib "Ha, o'zing ham kelarkansan-ku" deganday bo'ldi. Fotimaning "Shunaqa odam bormi, eshitganmisiz?" degan savoli uni ezuvchi xotiralar oqimidan qutqardi. Fatima erining "ha" degan ma'noda bosh irg'ab qo'yishiga qanoat qilmay, savolini yana qaytardi. "Taniyman", dedi Zohid istamaygina. "Ertalab uchrashib ko'raman. Uzoqqa bormasligini bilmayman. Borgisi kelmasa, indamay orqangizga qaytmasdan prokurorligingizni ayting-da." "Prokurorning boshida shoxi bormi?" Ming'irlab aytilgan bu gapga javoban Fatima bir nima deyishga og'iz juftladi-yu, erining avzoyini ko'rib, oqila ayolning ishini qildi. Tilini tiya qoldi. Ammo "Menga nima, azob chekayotgan o'zingizni otangiz-ku" degan ma'noda labini burib qo'yishdan tiyila olmadi. Zohid jiyaniga "Sen ketaver. Men tabibga uchrab keyin o'taman" deb uni kuzatib qo'ygach, yoshlik yillarida noxush xotira bo'lib qolgan o'sha eski shaharning eski ko'chasiga bordi. Poyloqchilik qilgan muyulishdan o'tayotganida beixtiyor to'xtadi. Oqlab qo'yilgan kesak devor nazarida uning holidan kulganday tuyulib, oyoqlaridan quvvat ketganday bo'ldi. Bemorni kuzatib chiqqan mosh tabibning xushchaqchaq ovozini eshitmaganda yurmog'i qiyin edi. Ikki eshik orasidagi yo'l Zohid uchun g'oyat uzun tuyuldi. Mosh tabibning ichkariga kirib ketmay kutib turishi ham Zohidga dalda berdi. Mosh tabib uning salomiga alik olgach, jilmaygan holda "Keling, birodar, xizmat" deb so'radi. "Dadam otdan yiqilibdilar. Vaqtingiz bemalol bo'lsa, olib ketsam devdim." "Olib ketmaysiz-u, birga borib kelamiz", dedi mosh tabib kulib. "Men qiblagohimga aytib chiqay. Ungacha mashina topib kelaman." "Topib nima qilasiz? Mana mashina", dedi mosh tabib eshik yaqinidagi ko'k Jigulini ko'rsatib. Zohid bu mashinani birorta bemorniki deb o'ylagan edi. Mosh tabibning darrovgina ko'nishi uning aqlini shoshirgan bo'lsa, bu marhamati yanada lol qoldirdi. U so'z aytishga ulgurmay mosh tabib ichkari kirib ketib, dam o'tmay qo'lida quticha ushlaganicha qaytdi. Loy ko'chalardan o'tishayotganda Zohid biroz xijolat bo'lganicha "Uzr aka, boradigan joyimizni aytmovdim, sal uzoqroq" dedi. "Uzoq deysizmi? Xirobda emasdir", dedi tabib kulib. Uning xushchaqchaq tabiati Zohidni tuni bilan qiynagan uyatli holatdan qaytardi. Uyqusiz tunda mosh tabibga uchrashishning bir necha shaklini mo'ljal qilgan edi. "Oxiri boraman-u to'g'risini aytaman. 6-7 yil avval ko'changizda poyloqchilik qilgan Melisa men bo'laman. Lekin sizga yomonligim yo'q edi", demoqqa qaror qilgandi. Biroq mosh tabibning "keling birodar" deyishi bu xom qarorini yo'qqa chiqardi. Yo'lda keta turib o'sha poyloqchilik voqeasini tilga olib uzr so'ramoqqa taraddudlandi, ammo bunga ham jur'ati yetmadi. Uzr so'raydigan odam boshiga tashvish tushgunicha 6-7 yil kutarmidi deb o'zini o'zi koyidi. Mosh tabib Zohidni turli xayollar qiynayotganini sezganday o'zi gap boshlab qoldi. "Birodar, yo'limiz uzoq ekan, jim ketishni jinim yoqtirmaydi. Xo'p desangiz, men sizga bir nima aytib beraman." "Yaxshi bo'lardi", dedi Zohid. So'ng uzrli ohangda qo'shib qo'ydi. "Men asli gapga no'noqroqman." "Gapga no'noqmasdirsiz. Hozir adangizning ahvollarini o'ylab tashvishlanyapsiz. Odam tashvishlanganida tiliga gap kelmaydi. Endi eshiting. Fariduddin Attor hazratlarida rivoyat bor. Emishki, mamlakatda odam roppa-rosa 10 yil podsho bo'lar ekan. 10-yilning so'nggi kuni adog'iga yetgach, podshoni taxtdan tushirib, qayiqqa o'tkazishar ekanda, kimsasiz orolga olib borib, qip-yalang'och holida tashlab kelishar ekan. Shu rivoyatni eshitganmisiz?" "Yo'q", dedi Zohid aybdor odam ohangida. "Unda diqqat bilan eshiting. Bunaqa ibratli rivoyatlarni qadimgi maktablarda o'qitishgan ekan. Hozirgilar bilishmaydi. Mening baxtim chopib bir aqlli odamdan saboq olganman. Bo'lmasa kamina ham omiligicha qolardi." Xullas, navbatdagi odam podsho bo'lib taxtga o'tirgach yum-yum yig'larmish. Vaziri ajablanib, "Shohim, nega qayg'urasiz?" deb so'rabdi. "Nega yig'lamay? Axir mening ham qismatim salaflarim kabidir. 10 yil o'tgach meni ham kimsasiz orolga qo'yib keladilar. 10 yillik kayf safo evaziga azob uqubat chekaman. Oqibatda ilon chayonlarga yem bo'laman", debdi. Shohning baxtiga vaziri dono ekan. U debdiki: "Ey zukko shohim, hamonki shunga aqlingiz yetibdi. Endi bir ish qiling. O'zingizni behuda kayfu safodan tiying-da, buning evaziga o'sha kimsasiz orolni obod etishga kirishing. Daraxt eking, bog' qiling. Shunda sizni azob emas,
rohat kutajak. Bu maslahat podshohga ma'qul kelibdi. Rivoyatga tushundingizmi? Ha, dedi Zohid. Yo'q, hali to'la tushunmadingiz, dedi mosh tabib unga qarab olib. Bu rivoyatning asl mazmuni ruhga taalluqli, juda chuqur. Attor hazratim aytmoqchilarki, har bir odam o'ziga o'zi podshohdir. Rumiy hazratlarida zo'r bir falsafa bor. Kishi tushida o'zini shoh sifatida ko'rsa, atrofidagi odamlarning parvona bo'lishiga qarab turib, hukmdor menman, mendan o'zga podshoh yo'q deydi. Biroq uyg'onib uyida bir o'zini ko'rgach, bu menman va mendan boshqa hech kim yo'q deydi. Bu haqiqat. Haqiqatni ko'rmoq uchun esa bedor ko'z kerak. Uyquli ko'z ko'rmaydi. Zo'r gap-a? Zohid ha dedi-yu unga ajablangan odam ko'zlari bilan qaradi. Bu tabibmi yo olimmi deb o'yladi. Undagi o'zgarishni sezgan mosh tabib esa yo'ldan ko'z uzmay gapini davom ettirdi. Xullas, podshoh har bir odamning o'zi, vazir odamning vijdoni. Odam belgilangan muddatini yashab bo'lgach, uni qayiqqa o'tkazadilar. Qayiq tobut degani. Tobutning odamlar yelkasida qalqib borishi dengiz to'lqinlaridagi qayiqqa o'xshaydi. To'g'rimi? Kimsasiz orolga yalang'och holda tashlab kelish lahatga joylash degani. Buni oxirat oroli desak ham bo'ladi. Bu oxirat oroli kishining hayotligi chog'idagi yaxshi savob ishlari bilan obod bo'lar. Vijdon aytayaptiki, ey inson, hadeb maishatga berilavermay odamlarga yaxshilik ham qil. Shunda boqiy dunyoda seni shu xayrli amallaring kutib oladi. O'zingga boshpana, hamroh bo'ladi. Rivoyatning asl mag'ziga ko'ra, birodar, bugungi ishimiz bilan siz o'z oxiratingiz oroliga bir xayrli nihol ekdingiz. Solih farzandning ota-onasi uchun qilgan har bir xayrli ishi oxiratini obod qiladi. Bu gapni eshitib Zohid boshini egdi. Mosh tabibga bir qarab olgisi keldi-yu botinmadi. Solih farzand deb o'yladi. Otasi 4 kundan beri azob chekib yotibdi. Bu solih farzand esa endi ketyapti. Zohid hamrohining maqtovini hazm qila olmadi. O'zini solih farzandlar qatoriga qo'shmoqqa haqsiz hisobladi. Ayni shu chog'da yana bir narsani kashf etdi. Avvallari har shanba qishlog'iga borib, yakshanba oqshomida shaharga qaytish odat tusiga kirgan edi. Keyinroq 2 haftada, so'ngroq oyda bir yo'qlanadigan bo'ldi. Adolat uchun kurashdagi ishlari g'oyat ko'payib ketgan o'g'illarining vaqti yo'qligini anglagan ota-onalarning o'zlari kelib turishdi. Zohidni bemehrlikda ayblash noo'rin. Vaqti yo'q deb avaylash ham joiz emas. Yaratgan egam bandasiga kunu tun hisobidan 24 soat vaqt berib qo'yibdi. Aql bilan, tadbir bilan ish yuritilsa, har qanday yumush uchun vaqt topmoq mumkin. Vaqtim yo'q demoqlik noshudlarning bayrog'iga o'chmas bo'yoqlar bilan yozilgan bir shiordir. Shunday bo'lsa-da, Zohidni noshudlikda ayblamoq ham noinsoflikdir. Uning bu sohadagi kamchiligini balki e'tiborsizlikdan deb hisoblash durustdir. Shu e'tiborsizlik oqibatida qaysi bir yumush birinchi, qaysinisi ikkinchi, 10 darajali ekanini farqlamay qoladi. Buni xastalik desak, bu kasallik bilan og'rigan birgina Zohid emas. Zohidning-ku ota-onasi qishloqda yashaydi. Borib kelish uchun kamida yarim kun fursat kerak. Ota-onasi bilan bir hovlida yashaydiganlarga ham ana shu xastalik ilashgan bo'lsa nima deysiz? Ertalab yarim soatli uyqudan voz kechib bozorchaga chiqadigan, ikkitagina issiq non va qaymoq olib kelib, ota-onasi bilan nonushta qiladiganlar ko'pmi? Balki shoshib turib, chala-chulpa yuvinib, choyni apil-tapil ichib, "Oyi, men ketdim, kech qolyapman" deb ota-onasining duosini kutishga ham toqat qilmay chiqib ketadiganlar ko'proqdir. Yoki ishdan kelib, tayyor taomni yeb, so'ng cho'zilib yotib, televizor tomosha qiladigan, yoki ko'chaga chiqib qo'shnilari bilan yarim tunga qadar narda tashlaydiganlar ozmikin? Bolam bilan birozgina gaplashay degan ilinchdagi ota-onani o'ylamaydiganlar yo'qmi? Ayni shu kun, ayni soatda ota-onasi bilan so'nggi uchrashuv bo'lishi mumkinligini ko'pchilik o'ylamaydi. Ertaga barvaqt ham turar, bozorchaga chiqib qaymoq ham olib kelar. Unda shu qaymoqni totib ko'ruvchi mehribonlari bu dunyoda bo'lmaydi. Ertaga oyijon, duo qiling, xizmatimga eson-omon borib kelayin. Tangri meni yarlaqasin degisi kelar. Ammo duogo'y bu damda boqiy dunyoda bo'ladi. Ertaga ishdan qaytgach suhbatlashib o'tirgisi kelar. Biroq uning gaplarini jon qulog'i bilan tinglovchi, yutug'idan mamnun bo'luvchi, omadsizligidan tashvishlanuvchi mehr egalarining ko'z va quloqlariga tuproq to'kilgan bo'ladi. Oradan yillar o'tar, umr o'tar, ota-onasining yoshiga yetar.
choyini chala-chulpa ichib, ishga shoshilayotgan farzandi izidan mo'ltillab ham qolar. Yo'q, Zohid bu toifadan emas. Qishlog'iga borganida ko'chaga ham chiqadi. Akasi o'ldirilgandan so'ng bu yerdagilar bilan bordi-keldi qilishni istamay qolgan. Barchadan baravar nafratlanmasa ham, ko'chaga chiqqanida yo qotillarning o'ziga, yo do'stiga yoki qarindoshiga duch kelib g'azabi qo'zg'aydi. Shu sababli ham tomorqadan chiqmaslikka harakat qiladi. O'zini bemehr farzandlar qatoriga qo'shmaydigan Zohid Moshtabibning hozirgi gapidan so'ng o'zini ayni shu toifada ko'rib ezildi. Og'ir gunohini bo'yniga olgan tavbago'y singari siniq ovozda: "Dadamning yiqilganlariga 4 kun bo'libdi. Men kecha eshitdim", dedi. Tabib Zohidning nima demoqchi ekanini angladi-yu, unga bir qarab olib tasalli berdi. 4 kundan keyin bilsangiz nima bo'pti? Bunga siz aybdor emassiz. Otalar tabiatdan shunaqa bo'lishadi, farzandlarini ayashadi. O'zlari azob chekishsa ham bolalarni bezovta qilgilari kelmaydi. Hozir borib eshitasiz, qiblagohingiz o'g'limizga xabar beraylik deganlar. Adangiz esa qaysarlik bilan qo'y uni ovora qilma, ancha tuzukman hozir deb unamaganlar. 4 kun shu mashmasha bilan o'tgan. Sizga xabar yuborilganini adangiz bilmasalar ham kerak. Hozir borsangiz qayerdan eshitding deb hayron bo'ladilar. Tabib shunday deb kuldi. Ha, mening dadam shunaqalar, deb o'yladi Zohid. Mo'minlikni ba'zan haddan oshirib yuboradilar. Zohidni yaxshi taniydiganlar otasiga o'xshagan mo'min qobil bola deydilar. Zohid bu ta'rifni inkor etmaydi. Ba'zan hazillashib, yuvoshligim dadamdan, jahlim chiqqanida ayamga o'xshab qolaman derdi. Chindan ham ayasi dadasiga nisbatan gapga chechanroq, qo'polroq tarzda aytilsa, betga choparroq edi. Insonga doir fazilat u kam ko'slar ulashilganida dadasi yuvoshlikdan mo'lgina bahramand bo'lib, qaysarlik, shartakilik kabi odatlarni peshtaxta ustida unutib qoldirgan u, ayasi esa erimga taalluqli bu fazilatlarni uvol qilmayin deb o'ziga qo'shib ola qolgan edi. Zohidning kichik singlisi tug'ilgan damlarda qo'shni hovlingizni uzunasiga bo'ling-u menga soting, puliga bolalaringizni katta qilib olasiz deb avrasa dadasi ko'nibdi. Hovli o'rtasiga qozi qoqilayotganda gap nimada ekanini bilib qolgan ayasi noroziligini qorning teshilgur boy degan lutf bilan boshlagach, qoqilgan qoziqlar ham joyida qolaverdi. Ayasi o'sha kuni zahrining hammasini qo'shnisiga sochmadi. Eriga ham ozgina olib qoldi. Xotinining odatini yaxshi bilgan er zahar kosasi bo'shagunicha toqat qildi. Oxiridagi javobi esa juda qisqa bo'ldi. Yer talashma xotin, bitta odamga 2 quloch yer yetarli. Zohid bu gapning ma'nosini ulg'ayganida angladi. Tabib to'g'ri aytadi. Dadasi uni avaylaydi. Zohid otasining bu odatini bilar, faqat mening dadamgina mehribonlar deb ham o'ylardi. Deyarli barcha ota-ona farzandiga shu qadar mehribon. Mana, hatto ko'zingizga ajalning o'qiday ko'rinuvchi Asadbek ham farzandlarining taqdiridan qayg'urib Moskvada yuribdi deb ko'ringchi. Siz bilan murosa qila olarmikin? Biroz jim yurishgach, tabib undan: "Ota-onangizga qarab hech uf deganmisiz?" deb so'rab qoldi. Zohid kutilmagan bu savoldan ajablandi. "Ochiqni aytsam, esimda yo'q", dedi ikkilangan tarzda. "Ha, esimizda bo'lmaydi", dedi tabib jiddiy ohangda. "Bir gaplari yoki buyurgan ishlari yoqmay uf deb qo'yamiz ba'zida. Ota-onasining o'limini kutadiganlar oldida bu arzirli narsa emasga o'xshaydi. Qariganda odam injiq bo'lib qoladi. Bir kuni sog' bo'lsa, 3 kuni bemorlikda o'tadi. Hatto hozirgina ovqat yegani, qorni to'qligi ham yodidan ko'tarilib, ochman deb noliydi. Aqlsiz farzandlar shunisiga chidasha olmaydi. Aqlsiz deganimning sababi, qari ota-onaga yaxshimi, yomon qarash Allohning ulug' bir sinovi. Balki eshitgandirsiz. Rivoyatga ko'ra bir odam qari otasidan bezib, qopga solibdi-da, dasht va biyobonga tashlab kelaman deb yo'lga otlanibdi. Charchab dam olishga to'xtaganda qop ichidagi otasi nuqul kularmish. "Ota, men sizni bo'rilarga yem qilish uchun olib ketyapman. Nega kulyapsiz?" deb so'rabdi o'g'il. Shunda otasi: "Men ham otamni qopga solib olib ketayotganimda ayni shu yerda to'xtab dam olgan edim, o'g'lim", debdi. Rivoyatning qisqaligini qarang-ku, chuqur ma'nosiga e'tibor bering. "Ha", dedi Zohid. "Rivoyat emas, haqiqatga yaqin gapga o'xshaydi. Bolaligimda ayam shunga o'xshagan cho'pchak aytib berardilar. Bir oilada qari otaga yaxshi qarashmas ekan. O'zlari chinni kosalarda taom ichsa, qari otaga eski yog'och kosada ovqat berishar ekan. Bir kuni kichkina o'g'iltoy yog'och o'yayotganmish. "Nima qilyapsan?" deb so'rashsa, bola: "Sizlarga kosa o'yayapman.
Qariganinglarda shu kosada sizlarga ovqat beraman deb javob bergan ekan. Yaxshi, buni eshitmagan ekanman, dedi tabib. Ayam buni ko'p marta aytganlar. O'shanda boshqa cho'pchakni bilmas ekanlar deb o'ylabman. Ayangiz dono ekanlar. Bu haqiqatni miyangizga singdirganlar. Ota-onaga bemehr farzanddan Alloh ham rozi bo'lmaydi. Tabib gapining davomida arab tilida nimadir dedi. Keyin Zohidga bir qarab oldi. Tushunmagandirsiz. Men Qur'oni Karimdan oyatlar o'qidim. Alloh taborak va taolo aytayaptiki, Robbing faqat uning o'zigagina ibodat qilishingni va ota-onaga yaxshilik qilmog'ingni amr etdi. Agar huzuringda ularning birlari yoki ikkovlari ham keksalikka yetsalar, bas, ularga uf dema, ularga ozor berma va ularga yaxshi so'z ayt. Ikkovlariga mehribonlik ila xokisorlik qanotingni pastlat va Robbim, alar meni kichiklikda tarbiya qilganlaridek ularga rahm qilgin deb ayt. Tabib shularni bilarmidingiz degan ma'noda Zohidga qarab oldi. Ko'p qatori Zohid ham Tangrining kalomlarida nimalar bayon etilganini bilmas edi. Uning nazarida bu ilohiy kitobdagi satrlar inson ongi qabul qila olmaydigan, fahm etolmaydigan, faqat ayrim zukko odamlargina tushunishi mumkin bo'lgan darajada murakkab edi. U Qur'onni biluvchi odamning suhbatidan bahramand bo'lmagani sababli ham adash fikrda yurardi. Bolaligida bobosi qani do'ng peshonalar, berkellaringchi deb chorlab aytib beruvchi rivoyatlar, nasihatlar o'zining gaplarimi yo Qur'on oyatlarimi yoki hadis shariflardan misolmidi, Zohid u paytlarda farqlay olmasdi. Yoshi ulg'aygach esa bularni farqlab olishga harakat ham qilmadi. O'zicha adolat uchun kurashaman, adolat alambardori bo'laman deb umid qildi-yu, haq yo'li bu tomonda ekanidan xabarsiz qolaverdi. Botirovni tergov qilayotganida uning uchun qorong'u bo'lmish bu yo'l boshida bir uchqun ko'rindi-yu, ammo yoritishga qurbi yetmadi. Zohid Qur'on mo'minlar uchun nasihat, kofirlar uchun hasrat degan oyati karimani avvalroq eshitganda, bu muqaddas kitobga bo'lgan munosabatining o'zgarishi shubhasiz edi. Talabalik yillari yotoqxonasida Sasha Klimovich degan yon qo'shnisi bo'lardi. Huquqqa doir har qanday kitobni tahlil qilib, kutilmagan xulosa chiqarishga usta bo'lgan bu yigit palovni, tandirda yopilgan piyozli nonni yaxshi ko'rardi. Zohid yakshanba oqshomida qishlog'idan qaytishi bilan Klimovich hech bir taklifsiz, manziratsiz kirib kelib, qorni to'yguniga qadar mehmon bo'lardi. Zohidga uning mantiqli suhbatlari yoqardi. Mehmondorchilik so'ngida Klimovich o'zicha duo qilganday bo'lib, Xudo bizga sog'liqni bersa bas, qolganini sotib olaveramiz deb kulardi. Bu odatini hech tark etmasdi. Bir yakshanbada Klimovichdan darak bo'lmagach, Zohid ajablanib uning eshigini taqillatdi. Marhamat, eshik ochiq degan taklifni eshitgach, ichkari kirdi. Yozuv stoliga muk tushgan Klimovich qalin kitobdan nimanidir ko'chirardi. U yozayotgan satrini oxiriga yetkazgach, bosh ko'tarib qaradi-yu, sal ajablangan ravishda jilmaydi. Keldingmi? Vaqt o'tganini sezmay qolibman. Qara, qanday kitob topdim. Qur'on. Sablukov tarjimasida. Zohid Sablukovning nomini ham, uning tarjimasidagi Qur'on ma'nolari kitobini ham endi eshitayotganini yashirish uchun zo'rku deb qo'ya qoldi. Zo'rku, u yoq bu yoq. Bu kitobning chiqqaniga 100 yil bo'lgan. Qur'onning ruschaga tarjima qilingan boshqa nusxalari ham bor. Ammo Sablukovniki eng zo'ri hisoblanadi. O'zbekchasi bormi? Zohid bu savoldan dovdirab yelka qisib qo'ya qoldi. Men o'zbekchasi borligini eshitmaganman. Nega tarjima qilishmaydi-a? Qiziq. Dunyodagi hamma tillarga tarjima qilingan-ku. Otamning kutubxonasida nemis, ingliz nusxalarini ham ko'rganman. O'qiyapsanmi yo ko'chiryapsanmi deb so'radi Zohid qalin daftarga ishora qilib. O'qib chiqdim. Endi ko'chiryapman. Ko'chirib yozganda esda yaxshiroq qoladi. Tavrot bilan Injilni ko'chirib bo'lganman. Ha? Nimaga og'zingni ochib turibsan? Bu ishim senga yoqmadi shekilli. Klimovich ahmoq emas. Bu ishni bekorga qilmaydi. Sen bilan men ateistmiz. Xudoni tan olmaymiz. Bu kitoblar ilohiy emas, odam ongining mahsuli deymiz. Xo'p, bu masalalarda Klimovich bahslashmaydi. Biroq bir narsaga aniq javob talab qiladi. Dunyo odamlari Tavrotga 3000, Injilga 2000, Qur'onga 1400 yildan beri yashamoqning asosiy qonuni sifatida amal qilib kelyaptilar. Sen bilan men ertaga odamlarning taqdirini hal qilamiz. Ular faqat bizning qonunlarimiz asosida yashamaydilar. Demak, biz bularni bilishimiz kerak.
Klimovich falsafasining Zohidga ta'sir etmayotganini sezdi-yu gapni bura qoldi. Palov olib keldingmi? Klimovich ham odam, vaqti bilan ovqatlanib turish kerak. Klimovich ilmiy ishga rag'bat bildirib o'qishni aspiranturada davom ettirdi. Zohid kissavurlarning iziga tushib ovloqlarda ularning yo'lini poylab tong ottirgan kezlari Klimovich ilm bilan band edi. 3 yilga qolmay nomzodlik dissertatsiyasini yoqladi-yu Isroilga otlandi. Har qalay indamasdan ketmadi. Palov, piyozli non bilan siylab turgan qo'shnisini qidirib keldi. Har bir onli inson o'zining tarixiy vatanida yashash kerak. Klimovich bu qonunga amal qiladi deb qalin daftar tutqazdi. Esingdami? Sablukovning tarjimasini ko'chirgan edim. Bu senga esdalik. Sen buni o'qi, tushunib o'qi. Klimovich o'qib zarar ko'rmadi. Shunday deb xayrlashdi. Zohid Odessada tug'ilgan, yoshlik yillari O'zbekistonda o'tgan do'stining tarixiy vatani qayer ekanini undan xat olganidan keyin bildi. Zohid o'sha kezlari daftarni varaqlab, 1-2 bet o'qigan bo'ldi-yu, bitxat bilan bitilgan sahifalarga ko'z tashlashga toqati yetmadi. Daftarni o'qilmay yotgan kitoblari ustiga qo'yganicha qayta qo'l urmadi.